Yo, hammaga salom do'stlar. Bugun sizlar bilan Steve Uz. Bugun qanaqa video olishimizni bilasizlar. Bugun biz Minecraft kanalining kulgili vaziyatlarida olamiz. Video boshlanishidan oldin kanalga obuna bo'lib, like bosish esdan chiqmasin. Qani bo'lmasa boshladik. Hop, mis mis xo'p. Shoshmanglar, shoshmanglar. Portal? Ana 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 ana. No, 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 no. Endi baxtimni topdim deganimda o'zim qo'ygan lava emas ekan. Yerlar va boshqa shunga o'xshash tavakkalchi o'yinlar 1xBetda. Bismillahirrohmanirrohim. Играл на гитаре, она пела «Кунту майтан фи бухурил гай вал-исми». Barchaga assalomu alaykum azizlar, sizlar bilan Kayzo va Mikrolix. Bu videorolikda biz Minecraftda lekin Mikrolixdan epik narsalar beradi. Men o'z fikrimni aytadigan bo'lsam, men olamdagi 8-mo'jizamanda, to'g'risini aytsam. Musorlarni emas, cherib tasha. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Okey. Ajoyib. Xo'p, uchinchisi qani? O, ko'rshapalak. Assalomu alaykum, bratim, qandaysiz? O'rmonda tirik. Assalom. What? Ko'rib turganingizdek meni kallamda Sizni kallangizga qoyila. Qo'limdagi narsani ko'ryapsanmi? Yo'q. Ha, ko'zing yo'q desana, ko'z bu qap qap qap. Keyinchi tezroq ketaylik. Hey, nimaga shoshasan? Eshikni hozir ikkinchi marta qulflab olay, shoshmay tur. To'xta, shunda sen o'ylayapsanki, agar qaysidir o'g'ri uyini eshigini bir marta aylantirib ocha olsa, yana bir marta aylantira olmaydimi? Kung-fu usullarini qo'llab, qayiqni qo'yib, hattoki baliq ham hovlayman kerak bo'lmasa ham. Va ko'rdingmi, promaster baribir menda. Qani kirib ko'raylikchi. Zombi? Zombi bu yerda nima qilyapti? Nima? Jitil zombini ishlatyaptimi? Ha, qanday kulgili. Ha, ha, bu Ha, xirabring kelsa aytarsan. Eshik. 2000 years later. Aytmaysanmi xirabring kelishini? Men bu yerga yetib keldim. Bu yerda hech kim yo'q yoki kimdir bormi? Ha ha ha, javob beraman, bu yerda hech kim yo'q. To'g'rimi do'stlar? Va bu yer Mahmudjon? Mahmud! Judayam, judayam qo'rqinchli do'stlar, menga yordam berishingiz kerak. Balkim shu yerda qo'lar Brat, gazdan keldi, gazni pulini bering. Itala bugun menga yordam berolmasa kerak. Hamma uxlayapti. Ertaga baribir menga yordam berishadi. Uy. Shoshilma. Shoshilma, uka, shoshilma. Bilasan kal nima? Xudoga soldim, короче. Shunchaki kulib qo'ydim. Kulib qo'ydim xolos. Chiqamiz va boshqa sayyoraga let's go do'stlar. Bu yerda Nartos o'lib ketibdi do'stlar. Короче так do'stlar, hozir men mana bu sayyorada. Do'stlar, to'g'ri, shu yergacha mana shu qilib, mazza qilib tomosha qilib o'tiribsiz. Ammo nima uchun like bosib, obuna bo'lmadingizlar? Qani tezroq bosinglar. Ammo shu yergacha ko'rganingiz uchun rahmat. Video tugadi. Hammaga xayr.